Barcha-barchaga salom, efirda men Baxtiyor Turaxonov va bugungi ko'rsatuvimiz ham e'tiboringizdan chetda qolmaydi deb o'ylaymiz. Assalomu alaykum, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Xushvaqt bo'lgan, assalomu alaykum. Inson umri davomida turli xil sinovlardan o'tadi. Lekin bugungi hikoyamiz qahramoni dunyoga kelishi bilanoq ularga duch kelgan. Keling, e'tiborimizni monitorga qaratsak. Men Yunus Omadina, Sirdaryo viloyatida tug'ilib, 2003-yil bolalar uyiga borishgan. Bolalar uyida katta bo'lganmiz, akam va men. Men 4 yoshda bo'lganman, akam 6 yoshlarda bo'lgan. 20 kunlik chaqaloqligida onam bilan otam akam va meni buvamlarning uyiga tashlab ketgan. Na yangamni, na buvamlarni hech birini qayerga ketganligi haqida xabarlari yo'q edi. Buvamlarim keyin boqolmagandim. Akam bilan meni yangamlar bolalar uyiga olib borishgan. Bolalar shaharchasida hamma sharoitlari yaxshi edi. Yaxshi qarashardi. Ovqatlar hamma narsasi yaxshi edi. O'yin kulgu bilan kunimiz o'tardi. Baribir men mehr bersam ota-onaning mehrichalik bo'lmaydi. Onam qani deganda endi hech kimning xabari bo'lmaganligi sababli hech kim bizga aytishmagan. Yangamlar ko'rgani kelardi. Ona tarafdan qarindoshlarim bo'ladi. Onamning kenaylari bo'la. Navro'z bayramlarida kelib olib ketardi, 10 kunga, 15 kunga ruxsat berishardi, uyiga olib ketardi. Buvam endi kasal bo'lganligi sababli uydan ko'chaga chiqmaganlar. Buvam endi o'lganiga 3 yil bo'ldi. Xursand opa, siz faoliyatingiz davomida ko'plab bunaqa taqdirlar ko'p bo'lgan. Tug'ruqxonada tashlab ketilgan bolalar biz tarbiyalaganmiz. Bola bilan birga uni ijtimoiy paket keladi bizga. Eng esda qoladigan bir voqea bo'lgan bolamiz bo'lgan bir o'g'il bola yigit hujjatlarni o'qib tursam yozib qo'yibdi. Falon sanada tug'ilgan shu boladan otasi faloncha faloncha, onasi faloncha faloncha voz kechib tug'ruqxonaga tashlab ketyapmiz deb. Mana shu bola hayotda shunaqa o'rnini topib ketdi. Bundan 2 yil oldin yoz kunlarining birida taklifnoma ko'tarib keldi mening oldimga. Uylandi. Bir ajoyib bir oilaga kuyov bo'ldi, bir ajoyib qizimga turmushga chiqdi. Chaqaloqligida tashlab ketilgan ota-onasini bilmaydi, lekin baribir ulg'ayganidan so'ng qidiradi. Bilishni istaydi. Juda istaydi. Alamzadalik bo'lgan taqdirda ham. Bilasizmi? Qanaqa odamlar keladi mehribonlik uyiga. 80 yoshga kirgan ayolni bilaman. 80 yoshli kampir munkillab kelibdi-da, men o'zi kimligimni men bilishim kerak, ota-onam kimligini bilishim kerak. 80 yoshda. Yo'q. Hassiga tayanib kelgan hujjatlar qayerda saqlanadi deb so'rayapti. Odam zot haqiqatan o'zligini bilishni istaydi. Qattan qanaqa nima uchun meni tashab ketdi deb shu savollarga javob berishni istaydi. Qarang, o'sha 80 yoshli ayol ham o'tib ketgan onasi, lekin kimligini bilmaslik bu juda ham yomon narsa. Baribir javobini bilishni xohlaydigan savollar bo'ladi. O'zligini bilishni istaydi. Bu bitta ikkita emas, bu deyarli mana shu mehribonlik uyida yashaydigan har bitta bola to'p bitirib ketguncha bizdan surishtiradi. Keling, yana hikoyamiz davomini tinglasak. O'sha paytlar men ko'nglim o'ksib, kimlardandir xafa bo'lganmiz, kimlardir ko'nglimizni og'ritgan. O'sha paytda o'zimizga o'zimiz derdik. Qani edi bizda ota-onamiz ham bo'lsa-ki, bizni hech kim xafa qilmasa derdik. Akam yuvoshroq bo'lganiga, akamni kimdir ursa men himoya qilardim. Akam endi yuvoshli. Kimdir xafa bo'lsa, xafa bo'lmay, hammasi yaxshi bo'ladi, xudo xolasa ko'rmaganday bo'lib ketamiz deb bir-birimizga yordam berardik. Bitta guruhda bo'lganmiz ikkimiz ham. Aka singilligimiz bilardik. To'g'ri bitirib chiqqunimizcha hozirgacha ham bir-birimizni himoya qilamiz. Katta bolalar urgan akamni, akamni urgan payti men endi sho'x bo'lganimga endi ertalabga yaqin xira-shira bo'lgan payti qochganmiz yangamlar uyiga. Endi cheres avtobusga birovlarning yoniga uxlayotganday bo'lib, o'shanday qilib kelganmiz Sirdaryoga. Kelgan ekan buyog'i uje bilardik, yo'l yo'riqlarni olib ketardi bizda. U paytlar 12-13 yoshlarim bo'lgan.
qidirishgan, keyin yangamlar xabar berishgan, hozir xabarib tashlaymiz deb yangamlar yana qaytarib o'barardi u yoqqa. Urganniga agar shu bola urdi, shu urdi deganda aytib bersa tarbiyachilar urishib berardi ularda. Keyin u bolalar battar urardi. Qo'rqardi aytishga, lekin men naglinagda o'sha paytdan aytardim. Shuni so'rdi, shu qildi, shunaqa qildi deb. Endi bolalar o'rtasida o'zi turli xil kelishmovchiliklar bo'ladi. U oilada ham bo'ladi-ku, aka-uka, opa-singillar o'rtasida bunaqa kelishmovchiliklar, hali narsa talashadi, hali kitob-daftar, hali ota-ona mehrini qizg'anishadi. Oiladagi bolalar hammatda biologik ota-ona urushganda bolaga bunaqa alam qilmaydi. Bari bir tarbiyachi bo'ladimi, yondagi o'rtoqlar bo'ladimi, o'rtada begonalik bor-ku. O'sha paytda mana Madinaning ota-onasi noma'lum sabablarga ko'ra farzandini shu tashlab ketgan. Bunday qaror qabul qilayotganda odatda shu kabi yo'l tutgan insonlar o'zi uchun o'sha paytda to'g'ri qaror deb biladi. Lekin oradan yillar o'tib, ko'plab shu kabi hikoyalar bilan yaqindan tanishganimizda shunga biz amin bo'lamiz. Baribir oradan yillar o'tib afsus bo'ladi. Bor, bor, bu hayotda kelganmi, qidirib kelganmi? Kelganmi? Birinchi sinfda biz qabul qilganmiz bolani. Sovuq kunlarda yelkasini siqib, bolani qaltiratib ona olib kelgan yosh ona bolani shundoq tashlab ketdi. Shu bola hozir shunaqa xursand bo'lib, shu bola birinchi kursni institutda bitirdi. Men bir ish bilan boshqa nimada o'tirman, rahbarimiz telefon qiladi. Xursand opa, onasi kelibdi. Lekin onasi bilan uchrashishni xohlamayapti. Nima deysiz shunga? Men uni majburlay olmayman bolani dedim. Bolani keltirib, bizni mehribonligiga tashlab ketayotganda bola hali 7 yoshga kirar-kirmas edi. Birinchi ikkinchi oyda bola shunaqa qiynaldi, bu burchakda yig'lab o'tirgan, bu burchakda yig'lab o'tirgan. Nimaga yig'laysan bolajonim desam, adami o'gay deb, onam sizni aldab ketdi. Adam o'zimki, men sog'inyapman. Bupullab qor yog'ib turibdi, biz majlisga chaqirib qoldi, bu ona kelib qoldi. Bolani oldiga o'tkazdim. Men 2 soatdan keyin majlisdan kelaman. Bola bilan o'tiring, bu siz juda sog'inib ketdi. O'tiring, bag'ringizga bosib o'tiring deb qo'yib ketdim. Borgan joyimizda majlis qoldirdi. Men 15 minutda qaytib kelsam ona yo'q. Oxirgi marta ko'rganim. Men shu 11 yil oldin shu xotinni oxirgi qaytib bolani izlab ham kelmadi, so'rab ham kelmadi. 11 yildan keyin keldi. 11 yildan keyin kelib bola o'qishni bitirdi. Bolani joylash uchun otalik, onalik huquqidan mahrum qilgan vaqtida sud qarori bilan endi kelyapti bolaga davlat tomonidan uy joy bilan ta'minlanadi. Bola institutga kirdi. Unga birinchi dastlabki yordam uchun yaxshigina mablag' ajratiladi. Bolani izlab kelib turibdi. 11 yil ichida men bu ayolni ko'rmaganman. Demak, bu ayol kuzatgan ekan deb. Chiqmadi, ona bilan uchrashmadi. Mana bunaqa voqeasi ham bo'ladi. Bu mana Madinaxon aytib turibdi. Hozir mana shu gap o'zini quvnoq ko'rsatib gapiryapti, lekin buning ichida ham alamlar qat-qat. Chunki ota ham, ona ham tirik shundoq bobo bilan buvini qo'liga bolani tashlagan ketgan. Va hech qanday sababini ham bilmaydi. Bilmaydi. Ota-onang seni tashlab ketgan shu yoqqa deyishyapti, tamom. Bir maktub Madinaning hayotida keskin burilish yasadi. Bolalar shaharchasidan 2013 yil bitirgan paytimiz Sirdaryo pedagogika kollejiga o'qishga kirdim. Men boshlang'ich yo'nalishiga, akam esa informatika yo'nalishiga. Kollejda o'qiyotgan davrim akam 3-chi kurs, men 2-chi kurslar bo'lganimda uyga xat keldi. Aliyeva Marziya Muratxanovna, qarindoshlaring bo'lsa kelib ko'ringlar degan. Borib ulardan xabar olinglar degan xat keldi. Shu'rinda keling, Madinani suhbatimizga chorlasak. Assalomu alaykum. Siz kelibsiz, keling. Madina, qachon olgansiz ushbu maktubni? 4 yil avval olganman maktubni. Birinchi olganingizda kimdan ekanligini, familiyani eshitganda bilgansiz. Familiyadan bolaligimdan aytishgan, Aliyeva Marziya onang bo'ladi deb. Onangiz haqida gap ketayotganligini bilgansiz. Undan avval oyingiz, otangiz qayerda ekanligini bilmagansiz. Hech qanday xabar bo'lmagan. Eshitganingizda nima kechgan qalbingizdan o'sha payt? Qanday holatda bo'lgansiz? Endi o'sha holatda men masalan nima sababdan tashlab ketib, endi shu voyaga yetgan paytimiz, qo'limizdan mash kelgandan keyin kelib chiqyapti degan fikrlar ketgan. Birinchi kelgan xayolingizga fikr. Nega birdan endi izlab qoldi? Hayajon, haligi nima ekan, qanaqa ekan ona degan yo'q bo'lmagan. Yo'q, yo'q. Endi uydagi suratlar baribir bo'lgan, endi qarindosh-urug'larimiz ham aytishgan.
senga deydi o'xshardi deb. O'shandan endi u fikr bo'lmagan. Rasmni ko'rgansiz oldin-a? Yuzlarini ko'rish xohlaganmisiz? Endi yo, birinchi to'g'risi payti bo'lmagan. Undan keyin bolalikda xohlagansiz. Bolalikda endi 4-5 yil kutganmiz baribir endi bolalar uyida bo'lgan payt qani edi ota-onam kelsa, masalan birovni ota-onasi kelib ko'rayotgan payti siz ham ko'rgisi kelardi. Endi o'sha paytni kutganmiz, nima sababdan tashlab ketgan ekan, nima qilgan ekan, lekin nima bo'lgan o'sha bilmaganmiz. Kelishmaganligi uchun ham odatda nimadirni juda kutib va amalga oshmagandan so'ng bu alamga aylanib ketadi va bu haqda siz bizga quyidagilarni aytib bergan edingiz. Onamda qanday uyoqqa tushganligidan xabarim yo'q. Endi xat kelganda biz bildik onam tirik ekanligini bilmasdik. Na o'lik, na tirikligidan xabarimiz yo'q edi shu paytgacha. Yangam bilan mendan so'radi, "Sen borasan, balnitsada ekan" desa, "Yo'q, men bormayman, meni ota-onam deyman, 20 kunlik chaqaloqligimda tashlab ketgan" deb aytdi. Keyin u bilan akamlardan so'rashgan. Akam ham aytganki, singlim borsa men ham boraman, bo'lmasam yo'q degan. Keyin bizni olib ketishdi, bordik, xabar oldik onamdan balnitsaga. Toshkent shahrida Chuqursoy degan joyda. Men onamni ko'rganimda hech narsani esla olmasdi. O'zbekcha gapirsangiz, o'zbekcha atvet qaytarardi, rus tili bo'lsa rus tili. Aytadi, "Meni bolam qani, meni bolam yig'layapti, eshikni och, bolam yig'layapti" deb eshik quradi. Xayolida biz 20 kunlik chaqaloqmiz, xabarlari yo'qki, biz uje 20 kunlik chaqaloqlar 26 yoshlar, 27 yosh bo'lgan deb. O'shanda ham men aytamanki, qani edi bizni eslasa, qiynalsa, tashlab ketgan. Voy, shularni 20 kunlik chaqaloqligida tashlab ketgan edim deb qiynalsa deb aytardim. Bu oddiy shifoxona emas edi. Chuqursoyda ruhiy kasalliklar shifoxonasi bor. Kimnidir yaxshi ko'rsangiz va u sizga mana shu tuyg'uingizga javob qaytarmasa, sizga bu o'zgacha ta'sir qiladi. Albatta. Va mana hozir Madina aytib o'tganidek, ko'rishni istamadim. Bejiz emas. Ichida alam yotgandi, o'sha bolaligidan alam yotgandi. Nega men unaqaman? Nega meni tashlab ketdi? Bobo bilan bu qari bo'lganlardan keyin, keksayganlardan keyin ishonchli qo'lga topshirmoqchi bo'lishganda, tog'a, xolalarni ham o'zini farzandlari bo'lgan. Oson emas. Shuning uchun davlat qaramog'iga topshirishgan bo'lsa kerak deb men taxmin qilyapman. Madina ilk bor ko'rganingizda. Ota bilan gaplashganda, gaplashganda. Chunki aytib o'tganingizdek, xayollarda siz chaqaloqdek. Balisida uyga olib kelgan paytimiz, eshik taqillatib, "Bolam qani, bolam yig'layapti, och eshikni." Va o'shandan keyin buvamni o'zi bir qo'rqdi, keyin yana balisiga qaytarib jo'natdi. Bolam bor, bolam bor deydi, lekin biz ekanligimizni bilmaydi. Demak, umr vijdoni qiynalgan ekan-da, qarang. Shu ruhiy kasal bo'lsa ham bolasi haqida gapiryapti. Demak, butun umr vijdoni qiynalgan ekan-da. Menimcha o'ylaymanda, agar shu ayol sizlarni olib qolganida, sizlar uchun o'sha o'zi harakat qilib, sizlar uchun o'zini asraganida bu ahvolga tushmasa kerak deb o'ylayman. Sizlar saqlab qolar deydilar. Bir bizda ibora bor-da, bizlar bolani emas, bolalar bizni asraydi deydi. Garchi onangiz hayot ekanligini eshitgan paytingizda ko'rishni istamagan bo'lsangizda, lekin uchrashuvdan so'ng munosabat o'zgardi. Keling yana intervyuingizga e'tibor qaratsak. Natarsanmi? Yaxshisan. Ha? Kechirin og'rimir? Yo'q. Yaxshisan. Yaxshi baxtlar. Qachon ko'chdingiz bura? Yaqinda 5 kun o'tdi. Kim kechib yana yur. O'tib bura. Urishmir. So'za baxirsanmi? Endi baxsan endi o'rtasamsaga. Endi hozirgi kunda seni qizing deb qizing deganiga xabar olib ko'rganimga keyin qizing kim, ismi kim desa Madina deb aytadi. Akam ko'pincha uqmaydi, akamdan tortinadi. Chunki oyda yilda bir ko'rinadi, akam keladi. O'g'lingiz ismi kim desa Firdavs deydi. Qulog'iga urishganki, "Seni qizing, seni o'g'ling" deb o'shan bilan "Ha, o'g'lim qizim" deb aytadi. Endi onam ko'pincha mana sneakers, sok, o'shanaqa narsalarni yaxshi ko'radi. Oyligimdan qolsa yoki ishlagan pulimdan qolsa onamga shokolad, konfet, o'shanaqa sok, non, banan, meva cheva olib, xabar olib turaman.
Oylik olgan kuni shunaqangi yaxshi narsalardan olib borib ko'rib keladi. Hattoki ayrim paytda o'zi olib kelib, mana shu onaga qarab, onasini 10 kun, 15 kun o'zi shunaqangi chiroyli qilib, o'zi olmagan mehrni onaga berib, yana bolnitsaga shifoxonaga olib borib yotqizib keladi. Indamay o'tiradilar, endi chumcha gapirmaydilar. So'raydi, telefoningni ber, masalan, kino qo'yib ber dedi. Kino uni ayniqsa no hind kinoni Zita Kitani ko'rishni yaxshi ko'rardilar. Qayta-qayta qo'yib berardim Zita Kitani. Ukollarimdan o'z tugagandan keyin ishtahasi ham bug'lardi, yegisi kelmasdi hech narsa. Telefon ham so'ramasdi, indamay faqat yotardilar. Bir oy, ikki oy yaxshi bo'ladi, uje uchinchi oyda o'zgaradi. Ahvollari og'ir bo'lib, uje bolnitsaga yotish payti bo'lardi, men uje u yoqdagilarga murojaat qilib, skoriy bilan kelib olib ketishardi. Men onamni qanday qilib bu yoqqa tushib qolganlarini shifoxonadan so'rab ko'rganimizda, qamoqxonadan bu yoqdan perevod bo'lib kelgan dedi. Onam nima jinoyat orqali qamoqxonaga tushganligidan xabarim yo'q. Odam qidirmaganman, qiziqishim ham yo'q. Tashlab ketgandan keyin ko'nglim qolgan. O'zingizga ovaldingizmi onangizni? Yo, vasiyligimni olganman. Endi olib kelib, uyiga qarab turamanda. 3-4 martalar borib xabar oldim kechagunda ham. Ofarin sizga, singlim. Ofarin taqdirida bera olmagan mehri, bera olmagan bolasiga oqibati qanaqa qilib javobini olayotganiga qarang. Hozir endi kichik bir bolani parvarish qilgandik, parvarish. Albatta, qarang. Onangiz bermagan mehri siz onangizga berayotgan ekansiz. Baribir ham 9 oy vujudda ko'targan. O'sha uchun men qarayman qo'limdan kelguncha. Tug'ilgan kunida ham yanvar oyida borib o'zimiz oilaviy o'tirib, o'sha yerda bandisan o'zidan nishonlab keldim qish edi. Lichena vaqti edi tug'ilgan kunida. Bundan avval aynan tug'ilgan kuningizni siz boshqa insonlar bilan nishonlagansiz va mana shu voqea qarashlaringizni qaysidir ma'noda o'zgartirishingizga sabab bo'lgan, hayotga bo'lgan munosabatingizni o'zgartirishga sabab bo'lgan. 2016 yil Madinani birinchi sonli maktabgacha ta'lim tashkilotiga tarbiyachi yordamchi bo'lib ishga o'zim qabul qilganman. O'sha paytda maktabgacha ta'lim tashkilotini direktor edim. Madina juda ham mehrga zor qiz edi. U shunchalik darajada jahldor ediki, bitta og'iz gap kam, ikkita og'iz gap ko'plik qilar edi. Uni tug'ilgan kuni bo'ldi bir kun. Bog'chani zalida tug'ilgan kun qilib berdim. Haqiqatan bola onani mehrini ko'rmaganligini tushundimda pastdan boshlab shu shamlarni yoqib, tepaga zalga chiroyli qilib joy qilib, unga tortlarni olib kelib, tug'ilgan kun qilib berganimizdan keyin mana shu qizimizda o'zgarish boshlandi. Chunki bu qizimiz mehr ko'rgandan keyin o'zi ham bolalarga nisbatan boshqacha bo'ldi. Mehribon bo'lib, hozirgi kunda 8 yil oldingi Madinadan asar qolmagan. Hozir hammaga yordam beradi, imkon qadar qo'lidan kelguncha. Uni tarbiyasi ham juda ham o'zgargan. Maktabgacha ta'lim tashkilotida 3 yil ishlagandan keyin hokimiyat tasarrufidagi obodonlashtirish bo'limiga ishga kirdi. Hozirgi kunda 5 yildan beri ishlab kelmoqda. Uje kollejda o'qigan davrimda birovlarni uyini oborka qilardim, hovlisini tozalab berardim, agrotdan tozalab, pul ishlab yo'q narsamni olardim. Shun bilan kunimni o'tkazar edim. To'g'risi men bo'sh vaqtim bo'lmaydi. Ishdan uy, uydan tashqari masalan aytganimdek mana kunlik ishlarga ham boraman. Masalan 5 dan keyin biri chaqiradi, masalan uyimni oborga qilib, biri oynamni tozalab, biri agarotimni tozala deydi. Oyoqlanib, tozalab, yig'ishtirib o'sham bilan ko'pincha o'g'ri bo'laman. Akam hozirgi vaqtda qop zavodida oddiy ishchi bo'lib ishlaydi. Munosabatlarimiz yaxshi. Masalan, u mendan yordam so'raydi, yordam beraman yoki men ulardan so'rayman yordam. Har taraflama yordam beramiz bir-birimizga. Yomonlikka yaxshilik bilan javob qaytar deb bejiz aytishmaydi. Biror bir vaziyatni o'zgartirmoqchi bo'lsang, unga mehr bilan yondashsang, o'zgaradi. Vahshiylik bilan kurashib, vahshiy bo'lib qolishdan qo'rqin degan shiorim bor. Hech qachon o'shanga yomon odam bo'lsa, yomonlik bilan javob berish kerak emas. Hech narsa o'zgarmaydi, agar ikkala o'yla barobar bo'lsa deyman-da. Sizni mehringiz
qalbingiz tosh bo'lmagan ekan. Bularga o'xshagan odamlar o'rab turgan deysiz, mehr bergan. O'shalarning mehri sizni qahringizni qattiq qilmagan ekan. Hayotning o'zi qiziq, gohida yaqin insonlarimizdan olmagan mehrni, ular ko'rsatmagan e'tiborni mutlaqo yegona bo'lgan insonlardan olamiz, ko'ramiz va keyinchalik ham Madinada xuddi shunday bo'lgan. Keling yana hikoyamiz davomini tinglasak. Bitta nonga zo'r bo'lgan paytim xolam bor edi. Xolamga aytardim, Jamila xola, o'z onamning singillari. Bitta non bering desam bozorni boshiga ko'targan. O'sha paytda 7 yot begona meni umrida ko'rmagan. Bitta ayol Novoychi, ya'ni Umida opa deganlar, Luba opa deganlar, Madina, ke, mana yerda men kunlik noningni beraman, pulingni ham beraman. Sen Zilolamga qarayapsan ekan, qizimga qarayapsan, ovqatini hamma narsasini beryapsan, senga o'rgangan ekansan, qo'lidan kelguncha berardi yordam. Oylik olganimdanki olib bersam olmasdi puldi. Kerakmas derdi. Ishlat, baribir Zilolaga kuniga shokolad olasan dedi. Unisini olasan, bunisini olasan. Qizlarida o'sha Novoychini. Endi bog'chada gruppamda bo'lganda ishlagan davrimda. Masalan, menga produkta bilan pul muammosi bo'ladimi yoki dori-darmon mi, hamma muammolarga masalan hokim yoki hokim o'rinbosarlar hammasi yordam beradi. Ana shunaqa odamlar siz atrofingizda bo'lgan ekan-da. Mehnatdan qochmagansiz. Yengil yo'l qidirmagansiz. Qiyinchiligi yo'q-ku deb. Oddiy azaldan qilib yurgan ishim-ku. Endi hamma bunaqa yo'l tutmaydi. Albatta, hayotdan saboq chiqara olgan qiz ekan. Onangizni topgan bir paytda siz yana bir sinovga duch kelgansiz. Hayotimda yaxshi ko'rgan insonim bo'lgan u olamdan o'tgandan keyin hech kimga ko'ngil qo'yganim yo'q. Endi faqat ish, uy o'shan bilan ovora bo'lganman. Olamdan o'tganini 14 kundan keyin xabar topganman. Mehribon edi. Masalan, xafa bo'lsangiz, birgalikda qo'shilib xafa bo'lar. Xursand bo'lganingizda xursand bo'lardi. Hayotimda endi birinchi ishongan endi do'stim desam bo'ladi. Mehr qo'ygan insonim o'sha edi, dardkashim edi-da. Ular bilan endi kollejda o'qigan davrimga tanishganman, to'g'ri, birinchi kurslar bo'lganman. To'yga borganda to'yda tanishib oladik. Akalari san'atkor edi. O'qituvchimiz u yerda to'yda davrani olib borardilar. Ustozi bilan qo'shilishib borganda to'yga o'sha yerda tanishib bo'lganmiz. O'limini xabarini eshitganda to'g'risi shokda edim. Na o'sha kuni ham men bog'chada ishlardim. Shokda o'sha kuni kollektiv to'yimiz ham bor edi. To'ydan chiqqandan keyin uyga borib, eshiklarni qulflab, biz suv tomon yig'laganman. 3 kundan keyin chiqqanman do'xonadan. Endi bugun kunda eng muhim maqsadim meni uy joy, keyingisi ikkinchi o'rinda mashin. Undan keyin turmush qurishga uyog'ini ham sekin-sekin o'ylayveramiz. Turmushga chiqishini hozirgi kunda xohlayapman. O'zi baxtli bo'lib, ko'rmagan mehrlarni farzandiga yetkazishini juda ham xohlayman. Farzandli bo'lsam, endi ota-onamga o'xshab farzandni tashab ketmayman. Masalan, qiyinchilik ko'rsam, o'sha bolaga qarayman. Oila qurganimdan keyin institutga o'qishga kirib, undan keyin ishlash niyatim bor. Bolaligimdan boshlang'ich ta'limga qiziqishim bor, o'qituvchilikka, ayniqsa matematika, fizika bo'yicha institutga topshirdim. Kontrakt, super kontrakt bo'lganiga, men endi qurbim yetmaydi, yarmini davlat, yarmini o'zingiz to'laysiz deganiga, men bu yoqdan onam kasalligi uchun o'qimagandim. Endi xudo xohlasa o'qiyman. Qat'iyatli ekanligi uchun ham o'zini yo'qotib qo'ymagan. Qolaversa, maqsad aniq bo'lsa, har qanday qiyinchiliklarni yengish oson. Yengish oson va borayotgan yo'ldan hech kim adashtirib yubora olmaydi. Onangiz qarayotgan uchun institutga kirgisi kelmadimi? Endi kasal bo'lib yugurish kerak. Bu payt fikr xayol o'rinda bo'lgan. Ekzaminda ham to'g'risi tez-tez yechib chiqib ketganman. Chunki 1.5 yillik kiloldan o'ladi deb, chunki badanida pufak-pufak shishkalar paydo bo'lganda keyin doktorlar hamma narsaga tayyor bo'linglar degan. Kirsam kirdim, bo'lmasam yo'q degan va o'shan bilan ekzaminga borganman lekin. Mazasi bo'lmayapti, uyoq bo'lyapti degandan keyin Toshkentdan doktor olib keltirib, tekshirib, xudoga shukr hozir yaxshi. Qarang,
ona qanchalik farzandi uchun o'zini qurbon qilgan bo'lsa, siz onangiz uchun shunaqa narsalar qilyapsiz. Bu kamdan-kam uchraydigan tuyg'u, ota-onasiga nisbatan bemehr bolalarni ko'ryapman. Hozir ko'p yolg'iz ayollar bor. Bolalari tirik, lekin ketib qolishgan, chet elga tashlab ketgan. Bir yolg'izlik juda yomon narsa-da. Siz onangizni qarang. Tashlab ketganiga qaramasdan qariligini siz mana asrab yuribsiz. Bu juda kam uchraydigan tuyg'u. Madina asta-sekin o'sha alamlar o'tmishda qolyaptimi? Alam bo'lmasligi ham mumkin, lekin baribir ichingizda bo'ladi. Tashlab ketmasa edi. Barib kechirgan. Qarang, kechirgan. Baribir shunchalik ish qilyapti-yu. Misol uchun parvarish qilmaganda ham hech kim ishlamasdimi? Bu haqli edi. Bu qiz haq edi. Nogironlar uyiga tashlab ketishi mumkin edi. Aytishi mumkin, menga bermagan mehr-ku, men begona deb tashlab ketishi mumkin. Hozir ko'p o'zini ota-onasini tashlab ketganlar ko'p. Endi parvarish qilayotganligingizning o'zi shu kechirish yo'lidagi katta qadam. Kunlar kelib, endi agar kechiradigan bo'lsa, o'zi ham yengil tortadi. Endi bunga vaqt kerak. His qilish kerak uni. Lekin afsus his qilish nimadan mahrum ekan. Lekin Madinaning orzular ham ushalmoqda, oldiga qo'ygan maqsadlari, xususan mana hozir aytib o'tdi, uyli joyli bo'lsam. Deganida yaqinda uylik ham bo'ldingiz. Kollejni bitirganimizdan keyin barib bizga uy joy kerak bo'lgan. O'shanga keyin hokimiyatga murojaat qilganimda uy joy qilib beringlar. Biz qayerdadir yashashimiz kerak degandan keyin hokimiyat tomonidan bizga bir xonalik, ya'ni ikkita xona alohida xona ajratib berishdi, shu yerda yashanglar deb. Shu yerda kuzatda bir 4 yil, 5 yil yashadikda. O'tgan yili 2022 yil akamga uy joy qilib berishdi. Ikki xonali uy joy qilib berishdi, hovli sharoitlari bor. Hammasi ichiga jihoz, gaz plita, xolodilnik, o'shanaqa narsalar, hamma narsani olib berishdi. 2 kunda bir, 3 kunda bir borib, xabar olib, gaplashib, choy ichib, buyoq-buyoqlarni tozalab berib turaman-da. Xudo xohlasa mana shu haftaning oxirlariga menga uy joy berishadi. Xursandman. Xursand bo'lmay bo'ladi, bu 8 yil kutgan uy joyim. Ko'p yillardan beri bu singlimizni taniyman. Biz bilan birgalikda shu yerda tadbirlarda ishtirok etadi. E'tiborimizda har doim bu qizimiz ota-ona qaramog'idan mahrum bo'lganlar ro'yxatida turadi. Shu sababli prezidentimizni qarorlariga asosan uy berilmoqda. Ayni damda shu uyni rasmiylashtirish jarayonlari davom etyapti. Yakuniy ishlarimiz hafta oxirlariga tugatilib, tantanali ravishda uy orderi taqdim etiladi. Va kuni kecha sizga topshirildi ushbu order. Qayerdan oldingiz? Sirdaryodan. Tabriklaymiz. Tabriklaymiz. Hali siz katta-katta hovlilarga beka bo'lasiz, xudo xolasa. So'nggi yillarda e'tibor boshqacha. Mana shu 21-yilda prezidentimizning maxsus qarori bilan mehribonlik uy bolalarini oilaviy mehribonlik uylariga berish to'g'risidagi eng muhim qaror qabul qilindi. Keyin mana shu mehribonlik uyini bitiruvchilarni uy-joy bilan ta'minlash va uy-joyga ichida butun sharoitlar bilan ta'minlash ko'zda tutilgan. Chunki yaqin-yaqingacha bu juda og'riqli va dolzarb masala edi. Og'riqli va dolzarb masala edi. 2000-yildan buyoqda bitirgan mehribonlik uyidan chiqqan bolalar ham uy-joy bilan ta'minlanyapti. Bu yil o'qishga topshirmadingiz? Yo'q. Oila qurgandan keyin topshiraman deyaptilar. Ha. Oila qurgani. Endi o'qish oliy ma'lumotli bo'lish bu ezgu ish. Uni kechi ertasi bo'lmaydi. Niyatingizga yetib. Asta-sekin mana rejalar amalga oshyapti. Barcha ko'zlagan maqsadlaringizga yetishingizni chin dildan tilab qolamiz. Endilikda har bir kuningiz faqatgina xursandchiliklarga to'la bo'lsin va mana shu xonadoningizda yor-yorlar sadosi yangrasin tez orada. Biz duo qilib qarsak chalib turaylik. Bugungi ishtirokingiz va suhbatingiz uchun rahmat. Oqshomingiz xayrli bo'lsin.